Saylov jarayonlari dunyoning turli burchagidan kelgan 800 ga yaqin kuzatuvchilar ishtirokida bo'layotgani quvonarli. Bu o'z-o'zidan hukumatning ochiqligiga ishora qilmoqda. Bu xususida men boshqa kuzatuvchilar bilan ham gaplashganimda, ular ham xuddi shu fikrlarni ta'kidlashdi. Shuningdek, bizga hamrohlik qilayotganlar ham o'z ishlarining ustasi. Qanday muloqot qilishni bilishadi. Saylovda ishtirok etuvchilar va kuzatuvchilar uchun hamma qulaylik va sharoitlar yaratilganidan minnatdormiz.